Shunchalikmi? Habibimni muhabbati shunchalikmi, ya Rob? Har gal sendan so'rayman, Habibimni tushimda ko'rsat. Rasulimni bir ko'ray, ya Robbim. Hidi shunchalik go'zal bo'lsa, o'zlari qanday ekanlar deyman, ya Rob. Rasulim alayhissalom meni tushimga kirmadi. Yuzlarini ko'rmadim. Lekin ko'rmasam ham yaxshi ko'raman, ya Robbim. Ya Rob, bu gal Habibim alayhissalom haqida hech narsa bilmasdan keldim huzuringga. Va'da beraman, yanagi safar Rasulullohni tanib boraman. Yanagi safar Ka'bangni haqida ma'lumotlarni bilib, senga munosib bo'lib borishga harakat qilaman, ya Robbim. Ya Robbil alamin, qanday ham muqaddas joylari deya chanqasam Zamzam ichardim. Beixtiyor Ka'bani ushlashlik uchun yurdim-u, yuragim shu daraja tez uryapti, ya Robbim. Qilganingga shukr, ya Robbim. Arzimasam ham munosib ko'rding-a. Ne gunohlarni qilsam ham nasib qildirding-a, ya Robbim. Ne gunohlar bilan keldim. Agar gunohlarimni yuzimga oshkor qilganingda ostona hatlab eshikka chiqa olmasdim, ya Rob. Yo, imkon bergin, ya Robbim. Tavba qil bandam deding. Ka'bamni ko'r bandam deding, ya Robbim. Bu gunohkor qulingni ulug' ne'matlar bilan siylaganing uchun o'zingga hamd sanolarim bo'lsin. Ka'bani tavof qilar ekanman, Ka'bani haybatini ko'rib yuragim oshiqardi.